Hammaga assalomu alaykum. Bu videoda Angliya mavsumiy ishlariga qanday qilib to'g'ri registratsiyadan o'tishni tushuntiraman. Videoni ko'ramiz, like bosib, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Katta. 700 ga kirganimizda ro'yxatdan o'tish silkasi turibdi. Ro'yxatdan o'tishni bosamiz. Открыть bo'ladi. Hopsda registratsiyasiga kiradi. Подтвердить bosamiz, следующийni bosamiz. Yana следующийni bosamiz. Bilan qizil pasportdagi katta lotincha harflar bilan yozamiz. Misol uchun ism Ilhom. Ilhom Jon bo'ladi. Samandarov. Elektron pochta. Migrant 700 kuchukcha gmail.com. Mana bunaqa o'zi yo'q, endi to'qib yozyapman. Telefon raqam, O'zbekiston raqami yozamiz. Misol uchun 998 plus qo'yganmi yo'q, ko'rib turasizlar. 90lik 300. Bunaqa nomer yo'q, endi taxminan 0000. Mana ketdi. Data rождения. Data rождениyaga taxminan mana 2025 ni bosamiz. O'zgartiramiz 90-yil, 30-sentyabr deb ustanovit qildik mana. Город tanlaylar deyapti. Misol uchun Andijonni tanladik. Pol deyapti, mushina, женщина, mushinani tanladik. У вас есть pasport? Da deb bosamiz. Zagran pasport raqami yoziladi. Elektr 2, bu ham to'qib yozildi. Endi agar turmush o'rtog'ingiz bilan topshiradigan bo'lsangiz, siz suprugoy qilamiz. Agar bitta o'zi ketayotganlar odinda turaveradi. Qarindoshi bilan ketayotganlar siz родственниким deb pastdagini belgilaysiz. Misol uchun turmush o'rtog'i bilan ko'rib chiqamiz, suprugoy deyapti. Pastga suprugini ham registratsiyadan o'tkiz deyapti. Endi ketdi. Bunga yozamiz. Ismiga misol uchun taxminan Malika Samandarova. Elektronniy pochta. Bunga turmush o'rtog'i elektronniy pochtasini yozamiz. gmail.com. Ketdi. Agar sizni ayolingiz bormay qo'ysa, o'zingiz ketishga rozimisiz deyapti. Ha, roziman deb berdim. Mabodo endi hali testlardan o'tib balobatlar bo'lguncha endi ayol kishi boshqa bo'lib qolishi mumkin, nimadir problem bo'lib qolishi mumkin. Ketdi. Следующий yaxshi men ko'rsatgan eski. Rus tilini bilasizmi? Bilsangiz bilaman, bilmasangiz bilmayman. Ha, bilaman. Qanday bilasiz? Bazaviy bilaman. Angliyskini bilasizmi? Yo'q, bilmayman. Работали в Великобритании. Avval ishlagan bo'lsangiz, qaysi kompaniyada ishlagansiz, hammasini yozasiz. Mana bu yerda Hops Profors turibdi. Keyin menga qaysi yilda borgan bo'lsangiz, ashlar bilan shuni yozib berasiz. 13-14 2024 deb. Biz net deymiz, yo'q deymiz, Mel высшее образование. Agar oliy ma'lumotli bo'lsangiz, ha deysiz. Yo'q bo'lsa, yitirskiy pravo bormi? Ha, bor. Mana ketdi misol uchun. Endi sizda traktor shunaqa narsalar bo'lsa, borib belgilab qo'yasiz pichkani. Согласны на съемку во время собеседования? Da deb bosasiz. Registrироваться bosasiz. Mana shundan keyin sizda elektronniy pochtangizga подтверждающий xat keladi. Shu xatni shunday bosasizda подтвердить deb bosib qo'yasiz. Bo'ldi.